10 yarım bin kelishtirib beriladi. Bu ham xuddi o'sha gap. Variantga kelishsa bo'ladi. 60% beriladi. Variantga imkoniyati bor. 3 oyga qo'shilmagan tarzda kelish imkoniyati bor. Agarda 1 yilga olgan bo'lsangiz, ustiga qo'shiladi oyma-oyga. O'sha variant hisobida qo'shiladi, xudo xolasa. Mashina. Bir ara oldim 5000 dollarni berib, qo'yganini bir oyga nasiyaga olib ketgandilar. Bir oyga nasiyaga olib ketgandilar. Hozir mana bugun keldilar, bugun oformlayna qilamiz. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Aziz obunachilar, ko'plab obunachilarimiz so'raganda Kia karnavallardan ko'proq ko'rsating, yangilari keldimi? Degan obunachilarimiz bor edi. Qo'limizdan kelgancha yangiliklar sizlarga boxabar qilishga harakat qilamiz. Agarda video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podelisa qilib bersangiz juda ham xursand bo'lamiz. Undan keyin xudo xolasa yana nariyoqda inomarka avtomashinalarimiz kelgan. Ularni ham ko'rsatishga harakat qilaman va to'liq Kia'ni ichida sedan kuzovdagi Kia'ni obzorini ko'rsatishga ham harakat qilaman. Xudo xolasa inshaalloh. Videomuz yoqsa like bosib bersizlar do'stlar. Videomizni boshladik. Karnaval so'ragan obunachilarimiz uchun mana Kia karnavallarni ko'rsatamiz. Birin-ketin do'stlar, xudo xolasa yoqadi degan umiddaman. Mana Andijondan o'sha mehmonlar ham kelib turibdi, klientlar bir boshdan ko'rishyapti. Biz ham ko'rishni davom etamiz do'stlar. Nechinchi yilga? 2007-yil. 2007-yil yurgani qancha? 84000 yurgan. 84000 yurgan ushbu avtomashinamiz. Rangi qora svetda mana do'stlar, ichki holatlari, mana yoppa ko'rinishlari, rullarimiz tiptronik. Kojinli salon mana do'stlar, koja bo'lganda ham juda ham yumshoq. Holat ideal holatda mana. Hop, bu yerlari ko'rsatsak. Kojinli salon tiptronik, magnetofoni, ham disk, ham kaseta o'qiydi. Klimat kontrol, kruz kontrol ham yo'qi bor, mana video registrator. Luk, luklarimiz. Pardalar ham bor buni. Bu dicha ichiga ishlov berilgan mashina. Ya'ni navorot qilingan. Ha, navorot qilingan. Navorot qilingan do'stlar. Oldini bitta ko'ramiz, buni ham 2.9 mı? 2.9? 2.9. 2.9 motorumuz va birozligi 16 klapanligi. Hop, rasxoti yo'qmi buni? Rasxoti motor korobkalarida yo'q. Akkumulyatorlarda yo'q. Generatorlar ichi. Yaxshi holatda. Yurishlari zo'r. Hadoylar ham yo'llari qilingan. Hadoylar ham yo'llari qilingan. Razvodlar razrovkalarga qilingan. Balonlar ham tuzuk. Balonlar ham yaxshi. Eskiyli bas bu qishgacha yetib turadi. Qishgacha yetib turadi. Qishki sezon yangilashgan. Yechicha kelish bo'lsa, almashtirib ham beriladi. Balon almashtirish ichida deysa, balonni yangi qo'yib beraveramiz. Xo'p bo'ladi. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi bir 20-25% bor. 20-25% qaysi detalda? Tushunishimizda yo'q. Ustiga kirib chiqadi, ikkita buferni to'chga sepamiz. Qolgan detallarimiz to'chga qatnaydigan esimda yo'q. Ustalar bo'lsa olib kelib ko'rsatib, o'zlari uchun bilib olishlari mumkin. Lekin kraskasi bor deymiz, qatida borligini aytamiz. Atay lanjerollar oldi, orqasi butun. Orqasi. Qaylari yaxshi. Qaylarini ko'rib, chiriklari bormi yo'qmi tekshirib, hamma yo'llarni bilib olinadi. Buni narxi qancha endi? Narxini 11 ming aytyapmiz, ichi kelishtirib beramiz. 11 ming aytilyapti, jinda kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Buni nasiyasi ham bormi, jinda yetmagan? Nasiyasi ham bor, agar eng kami 60% pul bilan telefon qilsa beraveramiz. Qolganini 3 oy deyishadimi, 1 oy deyishadimi, 1 yil deyishadimi? 1 yil desa 1 yil, 3 oy desa 3 yil. 3 oyga mindirmasdan beraverasiz. 3 oygacha mindirmasdan beramiz. Ana bo'lmasa. 1 oydan 3 oygacha puli o'zgarmagan holatda. Narxidan chiqib kelishtirib ham beramiz aytgan narximizda. Chegirma qilib beriladi. Chegirma qilib beramiz. Agar 3 oydan o'tib ketsa, sekin narxlar o'zgarishni boshlaydi. Nexia 1, Nexia 2 bo'lsa barterga? Ha, farqi yo'q. Qana mashina bo'lsa ham buni. Hadoy mashina bo'lsa bo'ldi, biz sotalsak bo'ldi mashinani. Sostenasiga qarab turib kelishilaveradi uni ham. Agar xoh o'zimiz mashina purishimiz tanishimiz bo'lsa, unga pishtirib turib, olib kelsa ham bo'laveradi. Lekin yana bitta iltimos, bizga barterga mashina olib kelishganda krediti bor, zaloyi bor mashina olib kelishmasin. Bo'ldi. Na zaloyi bor, qarzi bor mashina olib kelishmasin iltimos. Iltimos yana bir narsa, 3000, 2000, 1000, 0 da so'rab telefon qilishmasin. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi.
Hop, 0 dan sonra ekan obunachilarimiz ham bor ekan. 0 dan qilib beralmaymiz. To'g'ri tushuninglar deyshyapti. 2000-3000 ga ham beralmaymiz. 2000-3000 ga ham beramiz. Agar 2000-3000 berib qo'yganda 2 oy, 3 oyda hech boshqa xarajatlarga beraveramiz. Muammo emas. Lekin 2000-3000 berib qo'yganda 1 yil 6 oy so'rasa unga beralmaymiz. Ya'ni misol uchun bu mashinamiz 9000 bo'ladigan bo'lsa, 3 ga bo'lib berib yuborsa kelishaveramiz deysiz. Hop, bo'ladi. Bu nechinchi yil? Bu 2007-yil. 2007 yil balonlarimiz yaxshi ekan buni. Balonlar yaxshi. 300. Hop, mana bu tomondan ko'rishlari. 330 ming yurgan. 330 ming yurgan Bardovi svetda. Limited. Limited. Ha, eshiklari ochilgan elektronika ekan-da. Ha. Hop, hozir ko'rsatiladi do'stlar. Batareyasi o'tirib qolib chekiramiz. Ha, turib o'tirib qo'ying. Hop, bo'ladi. Zavod turib jitcha o'zini keltirib olish kerak ekan do'stlar. Ana. Ana eshiklar ham ochildi. Mana ichki holatlari mana. Orqadagi eshiklar ham ochildi. Kapotni ko'rasiz endi. Ana bo'lsa kapotni. Hozir tashqariga chiqamiz. Unisini ham ko'rasiz. Bitta yoqib yuborasiz aka. Bitta tashqi tomonlardan ham. Mana. Bu yerda knopkasi bor. Ko'rindimi, ko'rinmadimi do'stlar? Mana. Mana bosib qo'yamiz. Knopkasi bor. Shopiryapti. Mana do'stlar. Bardovi svetda. Ular yangi keldimi aka? Bular yangi chiqyapti nimaga savdoga? Savdoga yangi chiqyapti bular. Masalan, ikkita sidinasi nimada? Digrovka bo'ladi. Digrovkada. Stepa har xil turga aylanadi. Ham kaseta, ham diskli. O'sha Tiptronik ikkita abagrev sidina, bak nimalar abagrev, bakovoy abagrev. Labovoylar ham abagrev. Rullarichi. Rullar o'sha nimadan? Amortiyo deshadimi? Amortiyo telefondan o'tmaydi, qon ham yo'q. Bu yerlarni ham legrovka qilish imkoniyati bor ekan. Pedallar legrovkasi. Uni rus tiliga qarab o'zgartirsa bo'ladi. Bo'ldi. Mana oyna ko'tarishlar. Svetlarini, orqalarini svetlarini almashtirsa bo'ladi. Yoqib o'chirib, nima kontrol qilsa bo'ladi. Bu yerdan nimani yorug'ligi? Tepa pastga yorug'lik qilsa bo'ladi. Svetning ichki svetini yorug'ligi. Ha. Mana bakovoy legrovkasi, bakovoy ochib yopishi. Qolgan hammasi mana nimalar? Aylarda ligropkalari. Kraskasi bir tomonida buni. Bir tomonida. Qo'shinli salon. Qo'shinli salon. Ideal. Biroq urinib ketmagan. Mana do'stlar. Kelgan yana bir narsa do'stlar, buni imkoni boricha buzilmasligi uchun sizlar bunday qilib tortishlaring kerak. Sababi bu yerdagi remeyni cho'zilib qolsa qiyin. To'g'rimi aka? Bir xilga odamlar bunday qilib tortib yuboryapti-da, unisini ko'rdim. Tros bu unchunchaga cho'zilmaydi. Mana uni ichida tros bor, bir qator troslar. Sal cho'zilib qolish mumkin. Ha, naryoqdagisi. Juda ko'p kuch bilan ishlatilsa. Ha, tortib turib, elektronika bo'lsa ham, tortib yuborsa, bu buzilishi mumkin. Bu bitta buzilmaydi. Ha. Juda ko'p ishlatilsa, o'shanda cho'zilib qolish mumkin. Lekin u ham tuzalsa bo'ladigan narsalar. Buni zapchasi qanaqa endi? Zapchasi masalan o'zimizni masalan, Marlon Farona'da juda ham serob. Unchuncha zapchasi, motorlari, farsunkalari juda ham serob buni. Behijolat qilib olasiz. Muammo emas. Hajmatlarimiz yaxshi. Yashagan zapchaslar bilan shug'ullanadigan gruppalar bor. O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha. O'sha gruppaga qo'shib qo'yamiz. Mabodo sotib olgan odamlar bo'lsa, bemalol murojaat qilib, telefondan uydan chiqmagan holatda ham zapchas topishadi. Bemalol xudo xolasa. Uydan chiqmagan holatda ham telefonda o'zi bilan zapchas topishadi. O'zining gruppalari bor. Ha. Bemalol unga ham muammo buzilmasin-u zapchasidan so'ragan obunachilarimiz uchun muammo yo'q deyishyapti. Buni narxi qancha? Buni narxini 10.5 ming deyapmiz. Aha. Kecha kelishtirib beramiz. 10.5 ming kelishtirib beriladi. Bu ham o'tdi o'sha gap. Variantga kelishsa bo'ladi. 60% beriladi. Variantga imkoniyati bor. 3 oyga qo'shilmagan tarzda kelishish imkoniyati bor. Agarda 1 yilga olgan bo'lsangiz, ustiga qo'shiladi oyma-oyga. O'sha variant hisobida qo'shiladi, xudo xolasa. Hop, navbatdagisi Stanoy svetdagisi nechinchi yil bu? 2007-yil. 2007-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha endi? 80 ming yurgan. Buni ham balonlarimiz yaxshi holatda bunisi. Hop desak, bu tomondan ko'rinish. Yangilashni hojati yo'q deyishyapti balonlarimizni. Hop, kraskasi. Kraskasi buni biz kraska qilmaganmiz. Ha, buni sizlar kraska qilmagansizlar. Lekin qaysi bir detallarda kraska bor? Aslida detallarda kraskasi bor. Atay ustani olib kelib turib, tekshirib olaveramiz, xudo xolasa. Tekshirib olishaveradi. Biz yolg'onchi bo'lmasligimiz uchun ko'rib olinglar deymiz. Aha, tekshirib, yoqsa pulini sanamaveradi, xudo xolasa. O'zini radnochiga qo'yaman. Aha, radnoy. O'sha
Hemen maşinada var, narzalar var. GPS navigatörü hem var eken bunu. Lüke var. Bu fakat ikinci pozisyon. İkinci pozisyon. Önüki ruçnoy nimalar, eşiler. Eşiler ruçnoy. Eşiler ruçnoy bozayım, jüri hem yengil boladı bana. Damaslar hem yengil boladı ruçkas. Ana, ozu çüket yaptı da acı. Ozunun nimaz yok, ruçket orada. Ozunun. Bunu kegen firma nomer ozumun mamız gelen otkısı böyle orada. Ne boladı mamma bas? Aparmayı ne boladı mamma basarken dostlar. Gidete 3 milyon keti yaptı mı? 3 milyon 300 binden 4 milyon geçe. Kimde 3 milyon 300 de yaptı, kimde 4 milyon da yaptı. Ya şu yakın bir keti yaptı. Patronun ilanımız var, şu bu hafta maşına. Var. Oldu. Pul da açıladı mı bu? Yok, bunu ki Ruşnoy. Ruşnoy, o boladı. Bu pul da ona. İyi, bunu kiraz kessin, bu yerde bor şekilli, gel. Bu eşiydi. Hemen başka eşiydi bor ya. Kaysdur detaylar da bor kiraz ke. Teşhir oldun orada. Teşhir oldun orada. Bunun adı kança? 10.000'den düşüveremez. Bunu 10.000'den düşüveriladı. Variant ki hem kelişti imkaniyatı bor, o şahit ilgeni dek. 3 ayıge mindirilmezden. Oyma ayıge kelişli orada daha olası. Nabattakisini, Novot Svet'tekisini görsek ki bu neçinci yıl eke? Bunisi hozir narayqa ketib qoldirar ekanmiz, o'zimiz ko'rib olamiz. Yilini xo'p desak, yilini mana bu yerda. Xo'p, 2005-yilda ishlab chiqarilgan Novos Svetda ushbu avtomashinamiz yurgani qancha endi? Mana yurgani tak 100 ming 192 ming kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana buni kraskasi qanaqa? Kraskasi Maşı bitti eşik. Aha. Çopur eşik. İyi bu orka tamamda bir kanat. Bu orka tamamda bir de kanat. Maşı da kreskesi var. Koyanca aradın o. Koyanca aradın o. İşte detaylı kreskesi var. Bunu kantinde de koyduk. Eşik ağda bu genek. Eşik ağda bu genek. Bir yerlerde bana dostum. Üçünü uğradı bana. Gidip kurtarın. Üçünün bir kadar köp. Bir kadar köp. Ha, sidinaları köprak. Semiyon. Çok çoklar abone açılarımı soruyorum. Bu 10 bitterli gitti ha? Ha, bu 10 bitterli. 10 bitterli. 10 bitterli değil, 10 bitterli ona sıkmayıdır belki. Neşte sıkadı? 7 plus 1. Aha. Bu da yani şoför bilen birge 8 zorunluk. Ha, şoför bilen 8 zorunluk. Bunu iki değişik limit 7 pultta. Limit 7 pultta. Nargi eşi giyem şuna kadar. Ha, nargi seyem elektronik limit 7. Elektronik açılı yapıladı. Bu ikinci payısı bu ya. Bu ikinci payısı, hoşa. Bu yerde bana dostlar, Legrov yakılıştığın köneti var. 5 de baskışlık. Abagref sidinalarımız var bunda. İki de sidinamız Abagref. Kilimit kontrol, cruise kontrolları var. Uş bu hafta maşinamızı. Bana rullar ya, hoşa. Aytilgen edek. Bırkanca kulaylık. Joyları var, hoda olası. Olduğunu açtık. Olduğunu yapıyor olsak. Bunu dizilge. Hamasi dizel motor. Propanligimiz tugadi, metanligimiz tugadi. Yeshicho, misol uchun o'zlaringni tanishlaring bor, garantiyasi bilan necha oyga garantiyasi bilan qilib beradi? Shu 30 ming, 40 ming kilometr yurishiga chor. Garantiya berib, metan qo'yib berishadi. Metanni qo'yib berishadi. Propanlik motor ham bor. Propanli motorimiz ham alohida. Alohida. Motorni mashinaga qo'shib olsa, arzonroq qilib beramiz. Mashinaga alohida qimmat sotiladi. Propan motorimiz avtomat korobkasi bilan birga sotiladi. Shuni monga tushiradi. Qo'yadi, xolasa metan qo'yadi, xolasa propan qo'yadi, haydab yuraveradi. Gideta uni motori qancha endi? Propan motor? Mashinaga qo'shib olsa 900 dollar beramiz. Mashinaga qo'shib olishda 900 dollar beriladi. Xo'p bo'ladi. Mana do'stlar, konditsioner, gidravlika, ushbu avtomashinamiz akkumulyatorlarimiz yaxshi. Bunda kraskasi kamroq deyishyapti. Radnoy nima mashina? Yaxshi holatda, tayyor chiri yo'q. Chirigi yo'q. Ular yaxshi. Balonlarimiz yaxshi. Balonni hali ber tayyorlagan biz. Buni narxini qancha deyapsizlar? Narxini buni 10 ming deyapsiz. 10 ming deyilyapti, kelishtirib beriladi xudo xolasa. Misol uchun buni ham o'sha 3 oyga 3 mingdan qilib turman kelishishning ko'ryapti bor. İlacısı var. Sonrası 3000 yen beri oramız. 3000 verip dur 1 yıl sonrası 6 ton sonrası beri almayız. Yani 3 ayda, ahirge baskışı 3 ayda verildi. Ayıge 3 aydan 300 dolar, 3000 dolardan beriştiğin köneti var bunge. Ve 3 ayda 70% 60% verseniz 3 ayda mindirilmezsen verilir oradı. Hop oladı. Bunusu neçinci yıl? Bunusu
2007 bu yangi kepti shekiliga oqi. Aka, Bella Jemchon yangi kepti. Jemchuk. Jemchuk. Bu qanot kraska bor mana. Aha. I mana bu eshigida kraska bor mana shu. Nay tomonida. İşte detallı kraskası var. Aha. Ha, özünde. Mana o'sha da kraska bor. Qo'ygan joy radnoy mashinani. Qo'ygan joy radnoy. 2007 yil 87 ming yurgan mashina. Yurgani oz ekan. Yurgani oz. Birinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiya mexanikami? Yo'q, avtomat. Avtomat. I keyin mexanikasi ham bormi? İkinci pozitsiya luki bor. Ha, luki bor. Mana salonlarni ko'rib turibsiz, juda ham ideal holatda, chiroyli. Kojinli salon, mana do'stlar. Haqiqatda. Akuratni mingan ekan. Juda chiroyli mingan. Urun turib yormagan, dabdala qilib yormagan. Bo'ldi, bunda ham tip turonik, o'sha abagraf sidinalarimiz bor. Ushbu avtomashinada mana kilometrlari do'stlar ko'rinib turibdi. Ushbu avtomashinamizda hop, hop, 2 ta, 3 ta, 4 ta aerobaklarimiz bor. Hammasini hadoy qilingan. Hamma yo'q, hadoy qilingan hammasini. Hadoy ishi yo'q. Hadoy ishi yo'q. Buni bu yerdan o'ta olmaymiz do'stlar, shu sababdan orqasini ochmadik. Buni narxi qancha aka? Buni narxi 10.5 ming deyapsiz. 10.5 ming deyilyapti. 10.5 dan tushib beramiz. 10.5 dan tushib beriladi. 209 motor. 209 motor dizelda. Dizelda. Hamma mashinamiz dizelda. Ehtiyot aytalmay qolsak. Bo'ldi, bo'ldi. Dizelli motor yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Ushbu avtomashinalarimizni do'stlar, hozir navbatdagisini ko'ramiz. Klientlarga qarab qolishdi. Klientlarda Andijondan kelishgan. Mashinani olishga harakat qilishyapti. Navbatdagisi nechinchi yil? Navbatdagimiz 2006 yil. 2006 yilda ishlab chiqarilgan. Mana do'stlar, bemalol minib ko'rib olaverasizlar. Mana minib ko'rib, ko'rib, tekshirib olishyapti. Xuddi sizlar ham kelib, tekshirib ko'rib olaverasizlar, xudo xolasa. Xudo xolasa. Yo'qsa, pulim sanan o'radi. Balonlarimiz yaxshi holatda, yurgani qancha endi? 340 ming kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz. Bu navorot qilib qo'yibsizlar-da buni, ha? Yo'q, ha, chexolini qildirib qo'ydik. Ha, chexolini qildirib qo'yildi. Narigilarni ham agar kelish bo'lsa qilib beraverasizlar, boshqachasi. Qilib beraveramiz. Mana do'sa, luklarimiz bor. Bizga ham luki ham yo'q ekan. Aha, ha, bu yer luki borga o'xshab ko'rindi menga. Luki yo'q ekan. Luki yo'q. Birinchi pozitsiya. Atak birinchi pozitsiya bo'lgani bilan mana do'stlar, abagraf sidinalarimiz bor ushbu avtomashinada. Lekin o'sha nimalari bor abagraf sidina? Tiptronik. Magnetofon, tiptronik, cruise control, klimat kontrol ham yo'q bor. Cruise control, klimat kontrollari bor. Ya'ni kontrol degan so'zi konditsionerda legirovka qilib o'zi bir xilda ushlab turadigan sistemalari. Ruchnoy mana juda ham yengil bo'ladi ishlari. Ya'ni buni bunday qilmaguncha ochilib tortilmaydi. Mana. Endi uchga bitta diqqat. Mana, mana. Uji tortilmayapti, buni tortsak keyin ochilyapti do'stlar. Xo'p desak, ushbu avtomashinamizni motori bir xil buni ham? Ha, motori dizel motor. Dizel motor. Aha. Orqasini bitta ko'rib olsak buni ham. Ana. Mana do'stlar, yoppa ko'rinishlari sizlarga ko'rsatsam, mana umumiy ko'rinishlari juda ham ideal holatda. Bu yerlarni tortib mana egrovka qilish imkoniyati bor. Mana ko'p chiroyli qilib tayyorlab ideal holatda qilib berishdi. Xo'p bo'ladi deganda ushbu avtomashinamiz mana kalitlari, hamma mashinamiz kalitlari qilib berishgan bu yerga. Bemalol olib kelib, ko'rib, tekshirib olaverasizlar, xudo xolasa. Mana yurgan kilometrlari ko'rindigi umiddaman. Aka, buni narxi qancha endi? 10 ming deyapmiz buni. 10 ming deyilyapti. Bizga kelishtirib beramiz. Bizga kelishtirib beriladi. Xo'p bo'ladi. Boshqa mashinaga kelishtirish imkoniyati bor. Bor. Bunga ham xuddi o'shandaqa variant imkoniyati bor. Masalamiz. Faqat 0 da yo'q 3 ming berishga variantli bo'lmaydi. 0 dan imkoniyati yo'q, 3 ming dan boshlab berish imkoniyati yo'q. Faqat 3 oyga bersangiz, misol 3000 dan har oyda to'lab olamiz desak, kelish imkoniyati bor. Xo'p, bunisi nechinchi yil? Balonlarimiz juda yangi. 2007 yil. Yurgani qancha endi? 202 ming kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz. Do'stlar, hozir buni ko'rishyapti. Ortiqcha to'xtalmaymiz. Yuzaki ko'rib qo'yamiz do'stlar. Aha. Xo'p, deganda mana bu tomondan ko'rinishlari do'stlar. Aka, buni narxi qancha endi? Buni 11 ming deyapsiz. Buni 11 ming deyilyapti. Buni alohida to'xtalaylikmi, qolani 12 olamiz. Aha, limited, buni alohida to'xtalamiz do'stlar. Hozir
akalar hozir tushishadi, ko'ramiz. Adden ko'rishga harakat qilamiz. Ushbu avtomashinamiz. Shuni o'tib olaylik. Mana do'stlar, videoda uzmagan tarzda mana limited elektronika mana koja salon ichlarimiz. Bu yerda monitor sistemalarimiz ham bor. Ular ham ishlaydi, juda ham chiroyli tarzda ishlaydi. Xo'p, ushbu avtomashinamiz deganda limited deyilyapti. Bu yerlari o'sha orqalari. Hop, mana bitta eshigini deb bosib qo'ydim. O'shi mana. Orqadagi kapotlari ochiladi mana, knopkalari. Bu yerda bossak yopiladi. Hozir yopmaydik. Bu yerda plus bir bu ham. Aha. Buni monitorgacha qo'yib qo'yganmiz. Aha. Orqada monitor, oldida monitor, cruise control, climate control, hamma yo'q bor buni. En full mashin limitedi. En full, en shakarniki shu. Shakarniki mashin. Balonlari suv. Balonlari zimli balon ekan. Zimli balon. Gazgazi ham juda ham kam buni. Foizga pishganda 15-20% to'g'ri keladi. 15-20% to'g'ri keladi kraskasi deyilyapti. Tochni detallari qatlarida borligini aniq ayta olmaymiz. Tekshirib olaveramiz. Ustalari bilan kelib tekshirib olish uradi. Daholatsa bo'ladi. Ha do'stlar. Bay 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 bay. Orzu qilardim shu mashinani tezroq olish kerak. Shunchaki aytganim yo'q, men prosta tak o'zimga yoqqani uchun aytayapman do'stlar. Videoga qaraganda ancha mashinamiz kamayib qoldi hozir. Aha. Bizga bar 15 tadan ortiqroq video nima mashina bor edi, kamayapti. Qonun to'xtab bo'lgan. Aha. Shu mashinalarimiz oxiri qaytib kelmaydi bu mashinalar. Bu mashinalar qaytib kelmaydi do'stlar. 15 ta bo'lsa, misol uchun o'zi общий umumiy hisoblaganda bir 40 ta 50 ta olib keldilar shekilli bundan. Ha, undan ham ko'proq o'zi-yu. Aha. To'g'ri hisobni aytamiz. To'g'ri hisobni aytilmaydi yo'q. Biz yaxshi odamlar olib minyapti. Aha. Masalan 20 ta odam olib mingan bo'lsa, bitta yarimtasiga mashina to'g'ri kelmayapti xolos. Aha. Qolgan 18-19 ta odam mashina zo'r, muammo yo'q, deb mazax qilib minishyapti. Ya'ni Captiva bir chiqib Captiva'ga. Fotoga mashina. Aha. Bir ara oldim 5000 dollarni berib, aha, qo'yganda bir oyga nasiyaga olib ketgandilar. Bir oyga nasiyaga olib ketgandilar. Hozir mana bugun keldilar, bugun afarmayna qilamiz. Bugun afarmayna qilamiz. Fotoda qo'ygan bo'lib ketdilar. Bitta ko'rib olsak maylimi aka? Sizdanmi aka? Ichlarini bitta ko'rib olaveraylikmi? Xo'p bo'ladi. Sotilib bo'lgan mashina? Sotilib bo'lgan mashina. Radnoy edi bu. Ha, polni radnoy. Qulab qo'yibdi. Qulablab qo'yibdilar hozir. Ochtiramiz. Aka, ochib berish imkoniyati bormi? Men o'zim ochib yuboraman. Men o'zim ochaman. Zaytli vid kamera mana do'stlar. Bo'lganda bu yerda ham zaytli vid kameramiz. Ushbu avtomashinamizda limited ekanda bu ham. Yo'q. Yo'q, prosto. Prosto. Juda ham salon tanaq. Aha. Mana. Salonlar juda ham tanaq. Bizga ham mashinaqasidan topib bering degan obunachilarimiz bor. Qilib berish imkoniyati bormi? Bor, bor. İmkoniyati bor. Jinday navorot ham qilibdilar ha bu mashinani. Mana unaqalar qo'yibdilar. Monitorlar ham mana. Monitor ustiga ham monitor qo'yibdilar. Jiddiy. O'zi bor edi monitorlari. Unaqalar qo'yib chiroyli qo'yibdilar. Aha. Nazarlar meni yaptilar bir oydan o'tdi olganlariga. Bir oydan o'tdi olganlariga. U motori qanaqa? Motori o'sha 202 soat kuchlik. Aha, 202 soat. Dizel motor. Dizelli motor. 209. Mana oldidan ko'rinishlari. Afarmeniya bo'ladi shu. Bugun afarmeniya bo'lar ekan. Do'stlar, juda ham boshqacha bu yerlarni ham daje o'zi shunaqamidi kelganda? Yo'q, mashina yopishtirib turibdi o'zlari. Aha. Ko'k laminatsiya yopishtirgan ekanlar, qandaydir ochibdi bu. Ha, bu ham jinday ochibdi. Chiroyli qilib qo'yibdi. Ha, do'stlar. Hop, tarixi. Oilalar bilan mazza qilib mini yuraylar. Naqd pulga qancha bo'ldi bu endi? 9500 ga sotilgan naqd pulga. Naqd pulga, naqd pul u bir oy ajdanasi buni. Ha, bir oy endi u ham naqdga kiradi-da. Xo'p, bo'ladi. Naqdga kiradi. Xo'p, navbatdagisi sal kaltaroqi. Aha. Masalan 2007-yilchi yil 300 necha ming yurgan? 300 necha ming yurgan? Aha. Rosti uzunligigacha kalta, lekin sidina o'rindiqda 30 santimetrlik. Ha. 30 santimetrga kalta. Ha. Atak mana do'stlar, ichki holatlarini bu qator sizlarga ko'rsatib qo'ysam. O'rindiqlar soni bir xil, lekin bu yerda bagajning hisobida jindek kaltaroq. Bilgan bo'lsalaring do'stlar, narigindan ko'ra. Bu yerda yelimi bor. Va yetta shunaqalar dam kran bilan nimalar turadi. Hammasida bo'ladi. Agar tushdir zavodsiz qo'y, dam kran zavodsiz qo'y. Bunisini qo'yib beraveradi. Ha, bunisini borib qo'yib beramiz. Yo'g'iga shunaqa narsalarni ham butib beramiz. Yo'g'iga buni oldi orqasida navigatori nimasi bor? Kamerasi, registratori oldida, orqada. Oldida, orqada video registratorlarimiz bor ekan, patronniklarimiz. Pozitsiya bu.
birinchi pozitsiya. Xo'p bo'ladi mana. Zaytbit kameramizni jihozi. Ular juda ham yangi. Yangi deyapti mana. Ko'ringan bo'lsa, mana bu yerni bitta qo'limga tutsam mana. Ashinchacha 1 sm ichkarida turibdi. Xo'p. Oldilari mana do'stlar oyna ko'targichlarimiz. Mana yoppa ko'rinishlari. Jinni shabada kuchayib ketdi do'stlar. Imkoni boricha qochib-qochib so'ngani tugatni davom ettiramiz do'stlar. Bu tomondan ko'rinishlari mana do'stlar. Umuman ideal holatda mana. Xudo xolasa best look kontrollari bor. Kontrollari bor ushbu avtomashinamizni. Oba. Addushi bo'libdi-da bu yerlari ham aka. Remenlari ham mana do'stlar. O'zi moyga temchisiga qilganimiz juda ham tina chiqdi. Salonlar juda ham tina chiqdi. Bo'l bo'ladi. Bunday qilib to'g'lab olsak, ana bo'ldi. Ushbu avtomashinamiz narxi qancha endi buni? 9.5 ming deyapti. 9.5 ming deyilyapti. Kaltasini farqi mana shu yerda ekanda endi. Farasida chi farq bo'ladi oldida. Orqasida chi farq bo'ladi? Orqasida jinni farq bo'ladi. Motorlari o'sha bir xilda bo'ladi motorlari. Motorlari o'sha bir xilda bo'lar ekan do'stlar. Qoshi ajoyib qoshlikka o'xshab bo'lar ekan. Ha, dicha oldi. Bu oldi nima? Zabli sopkasi. Uzunlardan ko'ra chiroyliroq bo'ladi. Ha. Uzun ham o'ziga yarasha chiroyli. Buni ko'pchilik oldi chiroyli ekan deyapti. Ha. Bo'ladi. Narxi qancha buni aka? 9.5 ming deyapsiz. 9.5 ming kelishtirib beriladi. Kelishtirib beramiz. Bo'ladi mana bu tomondan ko'rinishlari do'stlar. Ajdaniya nimaga bo'laradi? Ajdaniyaga 50-60% nima? Oldindan pul. 50-60%? Oldindan pul berilsa, qolganini kelishtirib. O'zlarini imkoniyatlardan kelib chiqib beraveramiz. 2 oymi, 3 oymi, 1 oymi, 1 yilmi? Variantga qarab kelishilaveradi. Faqat shunga qarab narxi nima bo'ladi? 3 oygacha narx o'zgarmaydi. 3 oygacha narx o'zgarmaydi deyilyapti do'stlar. Kecha so'ragan obunachimiz bor edi, shu kaltasidan borib qiziqib ko'ring deyishgan edi mana. Yana bir ma'lumot, faqat 3 oyga berishar ekan. O'zi eshitdinglar, naryoqda ham uzmasang, o'tkazmasak ko'rayotgan obunachilarimiz bo'lsa, batafsil tushunib boryapti, qana bo'lyapti sistema. Kelishtirib berishadi. Navbatdagisi qora avtomashinamiz Kia Carnival. Carnival. To'g'ri aytdimmi endi? Carnival. Carnival. Aha. 2009-yil. 2009-yil. Eng yili yangimiz mana shu. Aha. Yurgani? 265 ming yurgan. 265 ming yurgan. Birinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiya. Luki yo'q. Luki yo'q. Lekin ichkarini chiroyli qilib qo'yganmiz. Chiroyli poli patolog. Hamma yo'ri chiroyli qilib o'shatib qo'yilgan. O qizil aka bir misol uchun-da qizil mana o'tiribdi-ku. Ashini agarda boshqasiga almashtirib bering aka, qizilidan ko'ra qora bo'lib tomli bo'lib tursin degan obunachilarimiz bo'lsa, uni ham almashtirib beraverasizmi? Yo'q, qizilda olib tashlab, uniga qora kojinli material qoplab beraveramiz. Xudo xolasa. Mana bu o'zini poliga nimadan? Men bundan tashqari kovriga ham bor qora. O'zini zavodskoy suvda, kirda, qabaqa cho'l yetalamaydigan kovriga bo'ladi. O'zbekistonda O'zbekistonga yana kelyapti kovrilar. Ha, u kovriga. O'sha kovriga bor zavodskoy. Ha, unisini ham qo'shib beraveradi. Ha do'stlar, bu yerlari juda ham boshqacha. Xo'p, deganda climate control, cruise control ushbu avtomashinamizda mana do'stlar, yoppa ko'rinishlari juda ham ideal holatda. A'lo deydimi? Andijonchasiga aytganda a'lo mashinamiz, ushbu avtomashinamiz. Oba. Bu orqa tomoni. Bizlarda hammasi limuzin, uzun mashinalar. Mana ko'rganlari bir dona kaltamiz bor xolos. Mana bu sidinalari. Misol uchun bu hozir odami to'la bo'lib turib, 1 tonna bu yerga olsa bo'laveradi deganda bu. Yo'q, odam to'la bo'lib, to'la bo'lib 1 tonna olmaydi. 500 kilo bilan odam to'ldirsa bo'ladi. O'zi mashq holatiga, pusti holatiga 1.5 tonna ko'taraveradi. 1.5 tonna bemalol. Yuklab minib yurganlar bor. Ular bilan gaplashganmiz. Shuning uchun aytyapmiz. O'yering. Kelgan yana bitta savol aka. BS provokatormi yo BDOZER yetadimi? Yo kategoriya so'ramaydi bu. Kategoriya so'ramaydi. Damas mingan odam uni ham minaveradi. Damas mingan, Matiz mingan odam shunda minaveradi. Perevalda hech qanday qarshilik yo'q. O'taveradi. O'zbekistondan ham chiqaveradi, muammo yo'q. Yana buni devan qiladigan qilib qo'yganmiz. Mana devan qilib. Orqasida sidinasi devan bo'ladi. Uchuvchi joyda qolib kelsangiz, maza qilib uxlashga sharoit bor. Xudo xolasa zo'r zo'r. Qisilib, qimtinib yotilmaydi bunda. Keyingina uchuvchi odam sal. O'qqa, o'rtalar bilan, tanishlar bilan qabaqa
uzak seferlerde ayıtı orada olan maşine. Bunda yürüyen adam yengi maşine çıkma yaptı. İyi derece keçe keçpeyip mahallede ot ketiyatı oldum. Bir tek yer karnaval kurdum. Akeler green kılıp oturuştu. Bir yerde bir de sılcıtışken de bir yerde iki de stol koyup durup, adli stol koyup durup maza kalıp oturuştu. Kart oynayıp içi de. Hani kağıtasını orası, kağıtasını iki de sildiğinizde uz gelirdi de. Şu bu hana yürüyünce kursatı. Hop oladı. Sildiğinizde aynı herhalde. Aynı aleyküm. Siz etkilerde Türk işi maza kalıp kart oynayıp geçse bol olur. Ha tamam. Hop bunusunu yat kızıp durup. Hayırdan o dobnik o'rinladi bizga. Ha, bu kun o'tkazsa mana. Ana, buni yotqizib turib. Mana, buni yotqizildi. Ha. Ha, ana endi bo'ldi ana. Bu sidini ham, bu sidini ham mashina bilan aylanadi. Bu sidini ham, bu sidini ham aylanadi. Bo'ladi. Qarshi kalta mashinada mavjud xolos uni. Hozir buni baqa siljisi ham bo'ladi, do'stlar, yana keladi. Bunisini mana. Ana. Yürü oranı. Haa. Dostlar yürüp oynayalım. Cindek. Ama sizinle kontrol boladı. Ama sizinle kontrol boladı. Bana bir yürge. Cici orkaya kapotta açıp durup. Kapotta açıp durup bana dostlar. Havazı sizlerle kadar çöntürsem boladı. Bu kapotta açıp durup yani emsilci tutup durup. Ortaya stolça koyu asana yine bol oranı. Yes, leço. Bana. Bir yürge. Bana. Takayımız da. Orkaya. Başka orkaya takayını. Ha, qatib qolyapti. Yog'larni etib qo'yish kerak. Yog'larni etib qo'yish kerak. Ha, o'zi oxiri ekanmi? Ha, oxir ekan o'zi, ha. Bu kartaning hisobiga o'zi oxirda turgan ekan. Ha. O'sha tushirmadi, mana mag'ziga yuradi. Bo'ldi, bo'ldi. Mana shu to'g'ratib beramiz. Ha, bunisini to'g'ratib beriladi. Uchinchi kamchilik bo'lsa, chicha sabr qilib tursa to'g'ratib beramiz. Bo'ldi, do'stlar. Mana kamchilik bo'lsa, sabr qilsa bo'ldi. Xudo xolasa. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi, xudo xolasa. U oq ham sotiladimi? Oq ham sotiladi. Bu oqda ham ko'ramiz do'stlar. Bu yangi keldimi bu ham? Mana do'stlar. Bu tomondan ko'rinishlari. Bu yangi keldimi? Ha, bu ham yangi chiqyapti. Bu ham yangi chiqyapti. 2007-yil 213 yurgan. 2007-yil 213 yurgan. 213 yurgan. Balonlarimiz zo'r deyilyapti ushbu avtomashinamiz. Qozoqchilar do'stlar, mana balonlarimiz. Yopiq ko'rinishlari mana. Ha, limit ekanda bu ham, ha? Ha, limit. Legirov şeyde. İki değişiki pultta. Sizce yaptık orada. Üçüncü payısı. Üçüncü payısı yarım full değil yaptım bana. Bir yerlere korunu yaptı mı dostlar? Legirov şeyde. Bir yerden Legirov şeyde kılıçdaki imkaniyatı var. Boyu izge masla yaptırıp Legirov şeyde kılıçdaki imkaniyatı var. Bana. Navigasyon sistemalarımız, abagiref sizinalarımız, kilmit kontrol, cruise kontrollerimiz var. Bu hafta maşacağımızda lukları yan bırakken bana dostlar. Hop. Aç olamız eşiğini. Hop. Değil mi? Akümülatör ha, üzüp beygen sizler. Hop oladı. Hop desek. Bana. Bu tamamen görünüşleri dostlar. Yol dağılık geliştirip verirlerdi. Şu bu hafta maşinamız. Bana. Bunu kres kız getirme gelmez. Kres kız getirme. Bu durup koyduğu olas. Ha. Kimisi kağılır. Ha, kimisi kağılır. Kod koyduk. Hı hı. Hatta bir tane daha yok. Ahırı geçe kelini. Bunu sayem aynalsa zor boladı, aynalada bu ama. Yok, bunu ki aynalmaydı. Fakat bunu... o kalta maşinlerindeki aynalada. Yeşil çoğu eke, sizin namızda aynal tregan kıberi alırsın mı? Ha. Başka sizin ne koyup durup? Kıberi değilse kıberi alırız. Kıberi kim göneti var. Semyonluk'a cüdeyen masakken, maşı aynıksa menge yoktu. Sebep bir yerde ahırı geçe takıyımız. Takıp durup bir yerde anca cay boladı. Beymalal oturuştun göneti var. Gürün kılıp. Değil mi lan? Doğal hesap. Hop, bunun narxi qanchaga? Bunun narxini 10 000 deymiz, kelishtirib beramiz. Bunun narxini 10 000 deyapti. Dizelli motormi? Dizelli motor. Dizelli motor. Dizelli motor. Masalan, siz yerimizda o'ziga gaz tushadi o'zi aslida. Propan ham, metan ham tushadi. Qarshi Toshkentdagi zo'r ustalar dizelli motorga benzin ham mosa berishyapti. Dizelli motorga benzinni yurodan qilib berishyapti Toshkentdagi ustalar. Bor professional. Ha, professional ustalar bor Toshkentda. Şu dizel motoru benzinli yürüyen kıber işerdik ya. Benzinli yürüyen kıber işerdik. Eğer yok, uzun periyodik yakılıp kısa zor bulmayıydı diken adamlar ya. Propan motorumuz ama alakıda bu. Propan motoru mu var dostlar? Benim olan değil yaptı.
Ushbu avtomashinamiz yo'lida qilib kelishtirib berishadi. O'sha aytilganidek, o'sha variantga imkoniyati bor. Ushbu avtomashinamizni agar siz oyma-oyiga 3000 dan beragan bo'lsangiz, 3 oyga kelishamiz deyapti. 0 dan imkoni borcha telefon qilib beradi deyapti. 0 dan bera olmaymiz deyapti. Atak 50% 60% puligingiz bo'lsa, bemalol kelishtirib beramiz deyapti mana do'stlar. Bemalol o'sha variantiga 60% oxir taqalganimi? 60% berilsa qolganini variant qilaveramiz. Qolganini o'sha 1 yildisiz, 1 yil, 6 oysiz, 6 oy, 2 oysiz, 2 oy, 1 oysiz, 1 oyga kelishni imkoniyati bor ekan do'stlar. 60%. Kamida 2000 bilan telefon qilmay qo'yishingiz iltimos. Misol uchun 3000 pulimiz bor, 3000 pulimiz borda 2000lik, 2,5 minlik Matisimiz bor, unga ham kelishaveramiz. Ha, gaplashamiz. Unisini ham kelishaveramiz. O'sha 50-60%, 60% pul o'tsa bo'ldi. Misol uchun Gentra deylik, Gentra avtomashinamiz bor. Uni berib turib, shu mashinani bugun afarmeyna qilib turib, variant qilib ketsa ham bo'laveradi. Mana do'stlar. Bozorlar aylaversin aka, sog' bo'linglar. Yangilari kelgan, mana bir nechta yangilari kelgan. Yangilariga qo'shib o'sha ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Juda ham ko'p mashinalar sotildi. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Yana bitta yangiligimiz shundan iboratki, yaqin o'rtada ko'chishadi. Boshqa tarafga ko'chasizlar, xudo xolasa. Boshqa tarafga ko'chib, katta baza qilib, katta mashina bozoriga o'xshatib, katta joy qilmoqchi bo'lishyapti, do'stlar. Xudo xolasa, uni ham ochib olishsa, ko'rsatamiz, xudo xolasa. Bozorlaringizni